O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida bugun hududlar va tarmoqlarda iqtisodiy o'sishni ta'minlash bo'yicha birinchi chorakdagi ko'rsatkichlar tahlili hamda joriy yilgi ustuvor vazifalar muhokamasi yuzasidan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Murakkab pandemiya sharoitida davlatimiz tomonidan iqtisodiyot tarmoqlari va tadbirkorlar har tomonlama qo'llab-quvvatlangani natijasida iqtisodiy barqarorlik, ishlab chiqarish ko'rsatkichlari va ish o'rinlarini saqlab qolishga erishildi. Jumladan, birinchi chorakda mamlakatimiz yalpi ichki mahsuloti 3%ga, sanoat 3.8%ga, qishloq xo'jaligi 3.1%ga o'sgan. Davlat byudjeti daromadlari prognozga nisbatan qariyb 2 trillion so'mga ko'paygan. Eksport hajmi yanvar-aprel oylarida 3.2 milliard dollarni tashkil etgan. Bu ko'rsatkichlar albatta yaxshi. Bunga erishish uchun qonunlar, qarorlar qabul qilib, juda katta imkoniyatlar yaratdik, mablag'lar berdik. Agar hamma tarmoq rahbarlari aravani tortganida bu ko'rsatkichlar 2 barobar ko'p bo'lardi. Vazirlarda tashabbuskorlik, ularning o'rinbosarlarida vakolat va javobgarlik yetishmayapti. Korrupsiyaga chek qo'ysak, joylarda tizim ishlasa, viloyat, tuman va shahar hokimlari mas'uliyatini oshirsa, iqtisodiyot o'zi rivojlanadi dedi davlatimiz rahbari yig'ilishda. Bugungi yig'ilishda makroiqtisodiy vaziyat, hududlar va tarmoqlarda iqtisodiy o'sishni ta'minlash bo'yicha birinchi yarim yillikdagi ustuvor vazifalar nimalardan iborat, kim nimaga javob beradi, nimaga mana shu masalaga bugun urg'u beryapmiz degan savol hammamizni qiynash kerak va bu savol ko'ndalang turibdi. Biz hech qaysi yilda, hech qaysi sharoitda bundaqa imkoniyat yaratib bermaganmiz. Agar korrupsiyani yo'q qilsak, joylarda vazirni vertikal tizimi ishlasa, rayon, viloyat shahar hokimini o'zini mas'uliyati, muavinlarning mas'uliyati joyiga tushsa, bugun majlis o'tkazish kerak emas edi. Juda xavotirdaman. Hozir men raqamlar keltiraman. Tarmoqlar tortmayapti aravani. Tortmasa ketish kerak. Har bitta vazir bugun xulosa qilish kerakki, qanday qo'shimcha imkoniyatlar bor, qanday rezervlar bor degan savolga avvalambor o'zi javob berish kerak viloyat hokimi bilan tarmoq rahbari. Tarmoq va hudud rahbarlari yaratib berilgan imkoniyatlardan ham to'liq foydalana olmayapti. Misol uchun birinchi chorakda uzoqda sanoatda ishlab chiqarish hajmi 40%ga, o'zbek nefti gaz 4.7%ga, charm mahsulotlari 10%ga pasaygan. So'nggi bir yilda dori-darmon va tibbiyot buyumlariga ehtiyoj keskin oshgan bir paytda farmatsevtika mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi 22%ga kamayishi mutlaqo tushunmakan hol. Shuningdek 74 ta yirik hududiy korxonada ishlab chiqarish hajmi o'tgan yilga nisbatan 1.1 trillion so'mga kamaygan. Past quvvatda ishlayotgan 30 ming ta, shu jumladan sanoatda 6 ming ta, qurilishda 2.5 ming ta, savdo, umumiy ovqatlanish va xizmatlar sohasida 18 ming ta tadbirkorlik subyektlarining faoliyatini ikkinchi chorakda jonlantirish bo'yicha aniq choralar ko'rish lozim. Oziq-ovqat bo'yicha har bir viloyat hokimi 3 oylik zaxirasi nima bo'ladi? Go'sht, tuxum, yog', shakar va hokazo. 3 oylik zaxira bo'lmasa, u viloyat hokimi kabinetga kirish haqqi yo'q. Odamlar norozi bo'ladi hammalarga. Tadbirkorlarning muammosi bor, talabi bor. Agar bular ishlab ketsa qancha o'zgarish bo'ladi? Qancha ishchi joy bo'ladi, oylik bo'ladi, soliq bo'ladi. Odamlar rozi bo'ladi. Intizom, tartib, talab, natija bo'lishi kerak. Raqam kerak emas menga. Odamni xursandchiligi, odamni rozichiligi kerak menga. Odamlarga munosabatni o'zgartirishimiz kerak. Baribir shu mahallabay Mijozbay ishni tashkil qilgan rayonning hokimi 4 ta sektor kam bo'lmaydi. Biz og'ir paytda yashayapmiz. Lekin odamlarni rozi qilish uchun o'zimizni qo'limizdan kelgan ishni qilaylik. Muhit o'zgaryapti. Raqobat kuchayib boryapti. Faqat o'zimiz raqobat bardoshligimizni kuchaytirib, tannarxni kamaytirib, sifatini kuchaytirsak, biz bozorni egallaymiz. Boshqa yo'l yo'q. Eksport qilish oson emas. Agar yoqilg'i energetikani ta'minlasak, iqtisodiyotimiz barqaror bo'ladi. Agar yoqilg'i energetikani joy-joyiga qo'ymasak, bironta tarmoq rivojlanmaydi. Raqobat bardosh bo'la olmaydi. Hozir mana shamol, quyosh energetika bo'yicha, gidroenergetika bo'yicha juda katta harakatlar qilyapmiz. Ikkinchidan, hamma qilgan shartnomalarimiz birinchi marta O'zbekiston tarixida davlat xususiy sherikchilik bo'yicha davlat garantiyasi yo'q birontasida. Bu nimadan? Katta investorlar kirish boshladi degan yaxshi xabar. Bugungi aytgan masalalarimizni viloyat hokimlari, rayon hokimlari, shahar hokimlarining ishini yangidan boshlasak, natija boshqacha bo'ladi. Biz yangi O'zbekistonni yaratish bo'yicha hammamiz belimizni mahkam bog'lab, natijaga ishlashni o'rganishimiz kerak.
Agar natijaga ishlashni o'rganmasak, hech qachon odamlar bizdan rozi bo'lmaydi. Agar bu iqtisodiyotimiz bo'lmasa, biz yuraveramiz oldingidek, balamparvoz gaplar gapirib, 8% bo'lib. 8% xalqni boqmagan, boqmaydi ham. Menga umuman foiz kerak emas. Bugungi aytgan gaplar hammasi sizlarga bog'liq, vazirlarga, hokimlarga bog'liq narsalar. Yig'ilishda prezidentimiz birinchi yarim yillikdagi qoloqliklarni bartaraf etish, qo'shimcha zaxiralarni topib amalda ishga solish kerakligini ta'kidladi. Iqtisodiy o'sish uchun eng avvalo energiya resurslari zarur. Sanoat tarmoqlari, tadbirkorlar va aholi ehtiyojlarini to'la qondirish uchun O'zbek neft-gaz tomonidan ikkinchi chorakda 9 milliard kub metr tabiiy hamda 165 ming tonna suyultirilgan gaz, issiqlik elektr stansiyalari va O'zbek gidroenergiya tizimida jami 15.5 milliard kilovatt elektr ishlab chiqarish talab etiladi. Elektr texnikasi, to'qimachilik, charm poyabzal, qurilish materiallari, farmatsevtika kabi sanoat tarmoqlarida yuqori o'sish sur'atlarini ta'minlash uchun barcha imkoniyatlar borligi qayd etildi. Yig'ilishda davlat korxonalarini transformatsiya qilish masalasiga ham e'tibor qaratildi. Hudud gaz ta'minot, o'zdon mahsulot, agroservis, agrolizing korxonalarida transformatsiya jarayonlarini jadallashtirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Iqtisodiyot kompleksiga topshiriq bo'ldiki, to'liq quvvatda ishlamayotgan har bir tadbirkor bilan mijozbay ularni ko'rib chiqish va ularga kerak bo'lgan hollarda yordam ko'rsatish, tashkiliy, moliyaviy kreditlar va hokazo yordam ko'rsatish orqali ularni faoliyatini to'liq tiklash. Endi yana bir yo'nalish bu albatta inflyatsiya, oziq-ovqat xavfsizligi va umuman xalqimizni asosiy oziq-ovqat mahsulotlari bilan ishonchli ravishda ta'minlash bo'yicha vazifalarni belgilab berdilar. Umuman inflyatsiyani bu yil 10% chegarasida ta'minlash haqida topshiriqlarni oldik. Shuning uchun biz bu bo'yicha tegishli ishlarni olib boramiz. Yana bitta yo'nalish bu shu joylarda sanoat ishlab chiqarishini rivojlantirish bo'yicha bir qator topshiriqlarni oldik. Masalan, bir yaqin oyda ichida ma'lumki hammalar xabar topasizlar, shu mebel sanoatini qo'llab-quvvatlash bo'yicha ham biz topshiriq oldik, u bo'yicha ishlaymiz va oxir-oqibat mana shu bo'lishi amalga oshirilishi rejalashtirilgan va bugun berilgan topshiriqlarning natijasida byudjetga qo'shimcha daromadlarni ikkinchi chorakda keskin oshirish bo'yicha topshiriq bo'ldi. Investitsiya va eksport masalalari atroflicha muhokama qilindi. Qayd etilganidek, joriy yilning ikkinchi choragida 75 trillion so'mlik investitsiyalarni o'zlashtirish, buning evaziga 43 ta tarmoq va 2500 ta hududiy loyiha doirasida yangi quvvatlarni ishga tushirish mo'ljallangan. Bu boradagi yengil sanoat tarmog'ida Asaka, G'ijduvon, Kogon, Qarshi, Xatirchi, Qibray tumanlari va Chirchiq shahrida umumiy qiymati 220 million dollarlik yirik to'qimachilik korxonalarini foydalanishga topshirib, 3000 ga yaqin aholini doimiy ish bilan ta'minlash rejalashtirilgan. Prezidentimiz mutasaddilarga har bir investitsiya loyihasi ijrosini qat'iy nazoratga olib, korxonalar ishga tushirilishini jadallashtirish bo'yicha topshiriqlar berdi. Video selektor yig'ilishida davlatimiz rahbari tomonlaridan aniq topshiriqlar berildi. Ya'ni mana shu yil yarim yil yakuni bilan va yildi yakunigacha qanday natijadorlikka biz erishishimiz kerak. Chunki mana hozirgi dunyodagi to'g'ri pandemiya hali tugamagan, lekin biz mana hammamiz post-covid, ya'ni pandemiyadan keyingi davrda boshlanishiga tayyorgarlik ko'rish doirasida butun dunyoda hozir investitsiyalarni jalb qilish uchun, moliyaviy oqimlar uchun va eng muhimi o'zini mahsulotini sotish uchun eksport bozorlarining demak egallash uchun raqobatning juda ham kuchayishini kuzatib boryapmiz. Hududlarda sanoatni rivojlantirishga katta imkoniyati bor 10 ta tarmoq bo'yicha. Bu to'qimachilik sanoati, charm poyabzali sanoati, ipak sanoati, demak oziq-ovqat mahsulotlarini qayta ishlash sanoati, farmatsevtika sanoati, mebel sozlik sanoati va hokazo. Mana shunga o'xshagan 10 ta sanoat yo'nalishi bo'yicha aniq loyihalar. Bu loyihalarni o'zimizdagi xomashyo bazasini chuqur tahlil qilgan holda xomashyodan tayyor mahsulotgacha bo'lgan qo'shilgan qiymat zanjirini yaratish orqali biz mana shu o'zimizda ishlab chiqarish hajmlarini kengaytirish, ishchi joylarni yaratish va umuman tadbirkorlik subyektlarini imkoniyatini ko'paytirib, biznes vakillarini o'stirish orqali mana shu natijalarga erishish bo'yicha aniq topshiriqlar berildi. Har bitta eksportchi bilan manzilli ishlash orqali u eksportchilarni muammolarini, ularni faoliyatiga to'siq qiluvchi omillarni bartaraf qilish orqali
Demek uz vaktide ularda eksport aldı maliyeleştiriş yönelişteki aylanma mablağlar bilan ta'minlash bo'ladimi. Ularga jahon xalqaro standartlarga mos bo'lgan demak sertifikatlarni olib berish masalasi bo'ladimi yoki eng muhimi transport xarajatlarini 50%gacha bo'lgan qismini davlat tomonidan qoplab berish tizimi mana yo'lga qo'yilgan. Mana shu usullar orqalimi yoki bir qancha boshqa yana yengilliklar va imtiyozlardan foydalangan holda har bitta eksportchiga imkoniyati, salohiyati va qilishi mumkin bo'lgan ishlarni shu effektini, natijadorligini yuksaltirish, maksimizatsiya qilish orqali demak alohida aniq topshiriq bo'ldiki, biz mana shu yil oxirigacha qo'shimcha ravishda yana 2 milliard dollar eksport hajmlarini ta'minlashimiz kerak va buni har bitta raqamimiz orqasida aniq eksportchi uning shu ishlab chiqarish quvvatlarini to'laqonli ishlatish, uni yangi bozorlarga chiqishda unga ko'mak berish va bu orqali demak aniq raqamlarga erishish va bu eksport qilingan mahsulot evaziga keladigan valyuta mablag'larini so'zsiz O'zbekiston iqtisodiyotiga o'zining hissasini qo'shish va mana shu o'sishimizga iqtisodiy o'sish nuqtai nazaridan o'zini demak shu namoyish qilish bo'yicha aniq topshiriqlarni oldik. Bu bo'yicha tizimli ish boshlandi va albatta bu natijadorlik 6 oy yakuni bilan, 9 oy yakuni bilan va yil yakuni bilan ta'minlanadi. Birinchi yarim yillikda eksport hajmini 5.2 milliard dollarga yetkazish imkoniyati hisob-kitob qilingan. Davlatimiz rahbari O'zbekiston benefitsiar bo'lgan GSP Plus tizimi imkoniyatlaridan keng foydalanish, Oekotex standartlariga mos to'qimachilik korxonalari sonini ko'paytirish muhimligini ta'kidladi. To'qimachilik sanoatida bugungi kunga 3 oylik rejamiz 100% dan ortiq bajarilgani, ya'ni bu 878 million dollar eksport mahsulotlari eksport qilinganligi ko'rsatib o'tildi, ammo baribir sohada berilgan imkoniyatlar to'liq ishlatilmayotganligi, bu imkoniyatlarni to'liq foydalanish uchun standart agentligi bilan birgalikda Oekotex sertifikati, SEDEX sertifikatlarini yo'lga qo'yish, ya'ni GSP plusga a'zo bo'lganimizdan keyin bu a'zo bo'lish bu bir tizim. Uni davom ettirib o'rnatilgan tartibda o'sha GSP plusga a'zo bo'lgan davlatlarga mahsulotimizdan yetkazib berish uchun sertifikatlarni takomillashtirish va chet el sertifikatlarini olish, to'qimachilik sanoat va korxonalar bilan birga mana shu 6 oylikda kamida 10 ta, yil oxirigacha 50 ta Oekotex sertifikatini olish topshirig'i berildi. Buni natijasida shu qo'shimcha 300 million dollarga yaqin GSP plusga a'zo bo'lgan davlatlarga yangi bozor va sanoatni tez rivojlantirish. Jumladan mana bugungi kunda 220 million dollarlik loyihalar ishga tushish arafasida, buni to'liq o'rganib, bular mana birinchi 6 oylikda to'liq ishga tushishi. Misol tariqasida o'shandan 165 million dollarligi bu Qarshi tumanida Xitoy bilan birga 100% xorijiy investor loyihasi va Chirchiq shahridagi barriyer loyihasi bor. Ular 165 million dollar, bular уже bir oy ichida ishga tushishi. Buni natijasida qo'shimcha 2424 ta ishchi o'rin yaratilishi olib kelinadi. Shuningdek, xorijiy mutaxassislarni jalb qilgan holda xalqaro standartlarni joriy etish bo'yicha o'quv dasturlari ishlab chiqib, mahalliy korxonalar mutaxassislarini o'qitish ham zarur. Bugungi yig'ilishda standart agentligi oldiga vazifalar qo'yildi. Mahsulotlarning eksportini ta'minlash uchun ishlab chiqarilayotgan milliy mahsulotlarimizni xalqaro talablarga muvofiq sertifikatlashtirish, Oekotex standartlarini mana shu yilning yakunigacha 50 dan ziyod korxonalarga sertifikatlashtirish amalga oshirish, Yevropa bozoriga kirib borish uchun talab etiladigan SE markirovkasini kamida 20 ta korxonaga joriy qilishini va uni sertifikatlashtirish, shu bilan Yevropa bozoriga eksport mahsulotlarini oshirish vazifalari qo'yildi. Bundan tashqari bugungi kunda texnik jihatdan tartibga solish juda dolzarb masala bo'lib turibdi. Ichki bozordagi sifatni oshirishga qaratilgan bo'lsa, shu bilan bir qatorda xorijiy mamlakatlarga mahsulotlar eksport qilish uchun juda ahamiyatli bo'lib turibdi. Shuning uchun tubdan takomillashtiriladigan mahsulotlarni muvofiqligini baholash, standartlashtirish, texnik reglamentlarni qo'llash, tadbirkorliklarga eksportda ko'mak bo'ladigan mexanizmni joriy qiladigan qaror loyihasini kiritish vazifasi qo'yildi.
İqtisodiy kompleksga kiruvchi tashkilotlarga past quvvatlarda ishlayotgan tadbirkorlik subyektlariga faoliyatini jonlantirish uchun ko'maklashish vazifasi qo'yildi. May-iyun oylarida oilaviy tadbirkorlik dasturlariga 1.6 trillion so'm mablag' ajratish, bu orqali kamida 30 ming nafar fuqaroga daromad manbai yaratish zarurligi qayd etildi. Shuningdek, hududiy dasturlar doirasida 13 mingta bo'sh yer uchastkalarini sotish orqali 5 mingta bandlik, xotin-qizlar va yoshlar jamg'armalari hisobidan qo'shimcha 10 mingta yangi ish o'rni tashkil etish mumkin. Yig'ilishda polietilen, polipropilen, polivinilxlorid va kalsiylangan soda kabi xom ashyolarning birja orqali sotishni kengaytirish, mebel sanoatini qo'shimcha qo'llab-quvvatlash bo'yicha topshiriqlar berildi. Bular mahalliy korxonalarning barqaror rivojlanishida muhim omil bo'ladi. Prezident ajratilgan kredit resurslarining samaradorligi va qaytimi borasidagi kamchiliklarni tanqid qildi. Mundaqa 16 trillion qaytmasa ertaga iqtisodiyotni ko'tara olmaymiz biz. Mana 466 milliard har bir oila tadbirkor. Ha bu qaytish kerak-ku bu. Qonun ustuvor, jazo muqarrarligini hamma bilish kerak. Bu davlatning xalqning puli. Bu bilan iqtisodiyot bo'lmaydi. Agar shu yo'nalishda ketaversak, yomon illatga boryapmiz. Birjaga bironta narsa chiqmasdi, birjaga chiqaryapman men. Nima uchun? Ochiqlik bo'lsin, raqobat bo'lsin, halollik bo'lsin, poklik bo'lsin, bankdan o'tsin deb qilyapmiz. Eng katta masala investitsiya nima uchun kerak o'zi? Investitsiya raqobatbardosh mahsulotni chiqarish uchun kerak. Katta-katta loyihalarimizda ham ichida importni juda katta hajmi borligi bu nimadan dalolat? Biz hali ko'zimizni ochib ishlamayapmiz. Qishloq xo'jaligi bo'yicha shuncha yer berdik, shuncha imkoniyat berdik. Bunaqa subsidiya qachon berganmiz? Qani arzonchilik? Kartoshka ko'payish kerak. Yog'moyda ham imkoni bor agar ilmiy ishlasak 465 ming tonnadan 200 ming import bizda. Yangi ish tizimini joriy qilish kerak. Ma'lumki, aholini oziq-ovqat bilan ta'minlash kun sayin dolzarb masalaga aylanib bormoqda. Go'sht va o'simlik yog'ining jahon bozordagi narxlari bir yildan buyon to'xtovsiz o'smoqda. Bunday sharoitda oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirishni ko'paytirish kerak. Shu maqsadda chorvachilik yo'nalishida 1000 ta, parrandachilikda 277 ta korxonani ishga tushirish, 1 million gektardan ziyod asosiy maydonlarda hamda ekinlardan bo'shaydigan yerlarda sabzavot, kartoshka, sholi, poliz va oziq-ovqat mahsulotlarini yetishtirish rejalashtirilgan. Prezidentimiz yog' moy mahsulotlariga aholi talabini qondirish maqsadida joriy yilda 246 ming tonna moyli ekinlar yetishtirib, 86 ming tonna moy ishlab chiqarish bo'yicha mutasaddilarga ko'rsatma berdi. Qishloq xo'jaligida bugungi kunda mahsulotlar yetishtirishda o'simlik yog'iga bo'lgan talabni qondirilishi, bundan tashqari demak, chorva mahsulotlarini yetishtirishni ko'paytirish bo'yicha bir qator vazifalar belgilab berildi. Ochig'ini aytishimiz kerak, bu yil qishloq xo'jaligida eng katta masalalardan biri bu aholi tomorqalaridan foydalanish va aholi tomorqalarida yetishtirilayotgan mahsulotlarda odamlarimizni qishloq aholisini olayotgan daromadi bilan birgalikda prezidentimizni bevosita tashabbuslari bilan yoshlarimizga ish o'rni yaratish uchun ajratib berilgan yer maydonlarida yetishtirilgan mahsulotlar ham bugun katta zamin bo'lmoqda. Jumladan aytishimiz kerak, mana 61 ming gektar sug'oriladigan yer maydonlari mamlakatimizdagi 319 mingta yoshlarimizga ajratib berildi. Yoshlarimiz bu yil meva sabzavot mahsulotlari mana shu 61 ming gektar yerda qariyb 550 ming tonna meva sabzavot mahsulotlarini yetishtirish ko'zda tutilganligini inobatga olib qattiq mehnat qilmoqdalar. Albatta, har bir yerdan olinadigan daromad bugungi kunda aholimizni demak oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlanishiga xizmat qilish kerak. Bundan tashqari, g'allachilikda o'tgan yillarga nisbatan 1 million tonna qo'shimcha hosil olishga erishish uchun ham qishloqlarda bizlarning xo'jalik yurituvchi subyektlarimiz, tadbirkorlarimiz amaliy ishlarni olib bormoqda. Respublikamiz bo'yicha 274 milliard so'mdan ortiq subsidiya mablag'lari prezidentimizning qarorlari bilan mamlakatimizdagi chorvachilik, baliqchilik, parrandachilik yo'nalishidagi demak fermer xo'jaliklarimiz klasterlarimizga ajratib beriladi. Bugungi yig'ilishdan barchamiz o'zimizga chuqur xulosa qilib oldik. Albatta, prezidentimizning qarorlari bilan ajratib berilayotgan har bir so'm mablag'lar bugun qishloq xo'jaligida 3, 4, 5, 10 karra demak o'zining samarasini ko'rsatishi bo'yicha aniq rejalarni belgilab olamiz. Ishlarimizni tanqidiy ruhda qaytadan ko'rib chiqib, joriy yil 1.5 yilligida oldimizga qo'yilgan vazifalarni, iqtisodiy o'sish nuqtalarini bajarish, eng asosiysi aholimizni qishloq xo'jaligi mahsulotlariga bo'lgan talabini to'laqonli qondirish bo'yicha barcha rahbarlar bilan birgalikda
har bir xodimlarning mas'uliyatini oshirish bo'yicha tegishli chora-tadbirlarni belgilab oldik. Joylarda kredit hisobidan tashkil etilayotgan korxonalarning infratuzilmaga ulash, mahsulot bozorini topishga ko'maklashish bo'yicha tarmoq, hudud yoki sektor rahbarlari tizimli ishlamayapti dedi davlatimiz rahbari. Moliya vazirligi soliq qo'mitasi bilan birga byudjetga daromadlarni 100% to'laqonli prognoz miqdorida tushirgan holda qo'shimcha daromadlarni ishlash bo'yicha topshiriq berildi. Raqamlarga keladigan bo'lsak, mana 1-chorak yakuni bo'yicha 1.7 trillion qo'shimcha daromad qilingan bo'lsa, prognozga nisbatan 2-chorakka soliq idoralariga 3.5 trillion qo'shimcha daromad, bojxona qo'mitasiga 1 trillion qo'shimcha daromad, ya'ni jami 4.5 trillion prognozga qo'shimcha daromad sifatida reja qo'yib berilgan. Bu mana shu iqtisodiy o'sish bo'yicha belgilangan ko'rsatkichlarga xomohang ravishda. Bunda albatta buni hududlarga tashlab qo'ymaslik uchun Moliya vazirligi, bojxona qo'mitasi, Davlat soliq qo'mitasi bilan birgalikda hududlarga chiqqan holda aynan har bitta hududga o'ziga qaysi soliq turlaridan, nima yo'nalishdan daromad topsa bo'ladi, qayerda soliq to'liqligicha joylarda undirmayotganini ko'rsatib berish bo'yicha aniq topshiriqlar berilgan. Qoraqalpog'iston bo'yicha yalpi hududiy mahsulotni biz 6 oylik yakuni bo'yicha 105% ga yetkazadigan bo'lsak, sanoat mahsulotlarimizni 108% ga o'sishini ta'minlashga reja qilib olganmiz. Shu bilan birgalikda ushbu yig'ilishda bir qator yo'nalishlar sifatida belgilangan vazifalardan eng asosiysi sanoatni rivojlantirish. Bu esa albatta investitsiya loyihalarini o'z muddatida ishga tushirish bilan bog'liqdir. 2021 yil yakuniga qadar biz reja qilganmizki, 5 trillion 396 milliard so'mlik 602 ta investitsiya loyihalarini amalga oshiramiz, ya'ni ishga tushiramiz. Shu bilan birgalikda deyarli 11 mingga yaqin ushbu investitsiya loyihalari doirasida ish o'rinlari yaratiladi. Shu bilan birgalikda oldimizdagi may-iyun oylarida 150 milliard so'mlik 67 ta loyihani ishga tushirishning aniq rejalarimiz bor. Yil yakuniga qadar biz deyarli 145 million dollarlik eksportni amalga oshirib, 1.2%ga oshirishni reja qilganmiz. Albatta, eksportyor korxonalarning sonini ham kengaytiramiz. Demak, ular deyarli 30 taga ko'payib, 5 turdagi yangi mahsulotlarni eksportga olib chiqishni reja qilganmiz. Qoraqalpog'iston Respublikasida joriy yilda 1480 kvartiradan iborat ko'p qavatli uylar qurish rejalashtirilgan. Bu uylar qurilishda reyting bahoga ega bo'lgan aniq ishonchli tadbirkorlar orqali quriladi. Joriy yilda kichik biznes, umuman tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha ham ishlarimizni yana kengaytiramiz. Bu borada biz davlat rahbarimizdan topshiriqlarni oldik. Demak, ishlamayotgan, faoliyat yuritmayotgan hozirgi kunda 2091 ta tadbirkorlik subyektlarini biz yil yakunigacha barchasining faoliyatini tiklash choralarini ko'ramiz. Shu bilan birgalikda qo'shimcha biz yil yakunigacha 11136 ta yangi tadbirkorlik subyektlarini ishga tushirish choralarini ko'ramiz. Natija albatta yoshlar daftari, ayollar daftari va temir daftarga kirgan aholimizni ish bilan ta'minlash, shu bilan birgalikda ularning turmush darajasini ko'tarishdan iboratdir. Biz albatta Qoraqalpog'iston Respublikasi sektor rahbarlari bugungi tanqidiy o'tgan video selektor yig'ilishidan xulosa qilgan holda berilgan vazifalarni o'z muddatida bajara olamiz, bu bo'yicha tegishli choralarni ko'ramiz. Mutasaddilarga muammoli korxonalarni aniqlab, ularga yashirin iqtisodiyotdan chiqish uchun sharoit yaratish, kreditlarni manzilli va maqsadli ajratish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Davlat soliq qo'mitasiga tadbirkorlarning fikr va e'tirozlarini inobatga olib, qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilarni ro'yxatga olish, soliqlarni hisoblash tizimini yanada takomillashtirish vazifasi qo'yildi. Selektor yig'ilishida davlat soliq xizmati organlarning oldiga turgan vazifalar tanqidiy ko'rib chiqildi va asosan ikkita masalaga alohida e'tibor qaratildi. Jumladan, soliq organlari oldida turgan vazifa, ya'ni byudjet tushumlarini ta'minlash, bu byudjet tushumlarini ta'minlash o'rnida esa soliqchi ko'makchi prinsipi asosida tadbirkorlarimizga ko'makchi bo'lib yondashish to'g'risida muhtaram prezidentimiz bizga ko'rsatib o'tdilar. Bundan tashqari biz o'z hisobotimizda hurmatli yurtboshimizga xufiyona iqtisodiyot ga qarshi amalga oshirayotgan chora-tadbirlarda haqida axborot berdik va ushbu axborotda yakuni bo'yicha bizga tadbirkorlik subyektlariga qo'yilayotgan talablar va ularning haqqoqlarini so'zsiz himoya qilish nuqtai nazaridan tegishli ko'rsatmalar berdilar. Prezidentimiz muammo va kamchiliklarimiz to'g'risida alohida to'xtalib o'tdilar. Mana shu qurilishda olib borilayotgan ishlarda korrupsiya, poraxo'rlikni kamaytirish masalalari bo'yicha, ayniqsa mana shu reytingga ega bo'lmagan qurilish tashkilotlarini qurilishlarga qo'shilishi, Sirdaryo viloyatida ham o'tgan yili
qo'yilgan xato kamchiliklardan to'g'ri xulosa chiqarib, tenderlarni shaffofligini ta'minlash, qurilish tashkilotlarini reytingi bo'yicha ro'yxatga kiritish masalalari albatta birinchi vazifa qilib qo'yildi. Keyingi bizdagi masala eksport masalasi bo'yicha. Qishloq xo'jaligi mahsulotlarida bu bizni kamchiligimiz bor. Yaqin 2 million dollarlik qishloq xo'jaligi mahsulotlarini biz bu chorakda bajarishni ta'minlamadik. Lekin biz aniq chora tadbir qilib belgilab olganmiz. Birinchi chorakda ta'minlanmagan qismimizni mana shu ikkinchi chorakda biz hisob-kitobini qilib oldik. Qolaversa, bug'doydan bo'shaydigan 75 ming gektar yerga biz takroriy ekinlarimiz joylashtirish bo'yicha aniq yo'l xaritalarini qilib olganmiz. Sanoatni rivojlantirish, tadbirkorlikni rivojlantirish, o'z-o'zini band qilish masalalari bo'yicha, har birta oila tadbirkor masalalari bo'yicha, yoshlar bizning kelajagimiz dasturlari bo'yicha 6 oylik yakunlari bilan bu ko'rsatkichlarimiz ham joyiga qo'yilish uchun hamma sharoit va imkoniyatlarimiz yetarli. Albatta, yo'l qo'yilgan kamchiliklarimizni tan olgan holatda prezidentimizning tanqidlaridan to'liq xulosa chiqargan holda biz o'zimizni rejalarimizni tuzib olamiz. Sanoat, qurilish materiallari, xizmat ko'rsatish, pudrat ishlari, eksport va to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya sohasidagi o'sishlarga viloyatda olib borilayotgan bugungi ishlarimiz qanoatlantirilmaydi. Bunga biz tanqidiy ruhda qarab chiqib, yil yakuniga qadar nima ishlarni qilishimiz kerakligini aniq belgilab oldik. O'tgan yillar davomida tijorat banklari tomonidan ajratilgan kreditlarning 463 ta korxonada bugun to'liq quvvatda ishlamayotganligi yoki ishlagan bo'lsa-da hisobotlarini to'liq aks ettirilmayotganligi oqibatida ishchi o'rinlarni yaratilganligi, soliqda yashirishlar ko'rilayotganligi to'g'risida ham bugun hisobotlarda aniq ro'y-rost aytildi. Shu 463 ta korxonani har chorakma-chorak kelishib oldik. To'liq quvvatda ishlaydigan bo'lsak, qariyb 1 trillion 500 milliard so'mlik ishlab chiqarish yo'li qo'yiladi. Muammoli kreditlarni to'liq qaytarish bo'yicha aniq manzilli yo'l xaritasi ishlab chiqish bo'yicha topshiriq berildi. Bundan tashqari, shu yilda oxirgacha qariyb 774 milliard so'm oilaviy tadbirkorlik bo'yicha kredit ajratish belgilangan. Bugungi kunda o'tgan yillar ajratilgan kredit hisobidan 34 milliard so'mlik muddat o'tgan kreditlar bor. Albatta, bu kreditlar ertaga qaytgandan keyin viloyatda o'ziga qoldirilib, yana qo'shimcha yangi kreditlar ajratilish bo'yicha imkoniyat yaratiladi. Oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha o'sha Surxondaryoda o'ziga xos tajriba bor. Bu yo'nalishga ham aniq ko'rsatmalar berildi. Xizmat ko'rsatish, turizm salohiyatini oshirish bo'yicha tashabbuskorlar tomonidan kerakli mablag'lar ajratilib, loyihalarni amalga oshirish bo'yicha aniq yo'nalishlar berildi. Hozirgi berilgan imkoniyatlar misli ko'rmagan imtiyozlardan kelib chiqqan holda haligacha o'sish sur'atlarimiz juda past ketmoqda. Misol uchun Toshkent viloyati qaraydigan bo'lsak, 8341 ta korxona tomonidan bor yo'q 3.1 trillion hududiy ichki mahsulot ishlab chiqarilgan. Lekin biz o'zimiz qog'oz qalam qo'lga olgan holda ishga kiradigan bo'lsak, bemalol keyingi ikkinchi chorakda 3.1 trillionni 5.8 trillion qilsak bo'lar ekan. Bu asosiy bizda drayverlarimiz bu yengil sanoat, bu ikkinchi chorakni o'zida biz 1.1 trillion so'mgacha olib chiqishimiz mumkin ekan. Bundan tashqari oziq-ovqat mahsulotlarini hozir Toshkent viloyatida 1997-da oziq-ovqat mahsulotini ishlab chiqaruvchilarimiz bor. Ikkinchi chorakni o'zida 2.1 trilliongacha oshirishimiz mumkin ekan. Va o'zingizlar bilasizlar, qurilish materiali bo'yicha juda katta zaxiralar va imkoniyatlar bor Toshkent viloyatida. O'tdi hozir bizda 1198 ta korxona faoliyat yuritmoqda. Shularni o'zi kamida 839 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqarishi mumkin. Bosh vazir o'rinbosarlari, vazirlar va hokimlar birinchi yarim yillikda tarmoq va hududlarni rivojlantirish chora-tadbirlari yuzasidan axborot berdilar.